Dünyanın 41 devletinden 240'dan artık yüzdoçlar yangi yılın en nüfuzlu müsabakasında iştirak etiş için Portugaliyanın Almada şehrinde buluştu. O'zbekiston terma jamoasining 11 nafar a'zosidan yagona sovrindor 73 kilogram vazn toifasidagi oltin medal sohibi Murodjon Yo'ldoshev bugun Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportda munosib kutib olindi. İşler Vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti safdor xodimi bo'lgan Murodjonni qarshi olish uchun İçki İşler Vazirligi orkestri, oila a'zolari, sportchi do'stlari-yu jazoni ijro etish departamenti tezkor harakatlanuvchi otryadidagi safdoshlari aeroport maydoniga yig'ilishdi. Yıl başında düzo spor turundan Portugaliyada o'tkazilgan Grand Prix musobaqasida chempion bo'lib oltin medalni oldim va bu musobaqada vatanimiz bayrog'i balandga ko'tarilib madhiyamiz yangradi. Bundan juda faxrlandim. O'zgacha his-tuyg'ular, bu his-tuyg'ularni tasvirlab berib bir umuman bo'la olmaydi. Tasvirlab berish qiyinda. Bu narsa faqat o'zida o'tkazgan, ichida o'tkazgan odam biladi. Bizaga mana shu sportchilarga shunaqa shart-sharoitlar yaratib bergan yurtboshimizga, prezidentimizga rahmat aytaman. O'sha payt ko'nglimdan qilgan mehnatlarim, ustozlarimni men uchun qilgan mehnatlari, prezidentimiz bizga yaratib bergan shart-sharoitlari, shunaqa sportchilarga bo'lgan e'tibor bu juda yoqimli hissiyotda. Yoqadi odamga hammadan qo'lingiz baland kelib, vataningiz bayrog'i balandda tursa, o'zingizni ulardan oldinda bir qadam oldinda his qilasiz. Maqsadlarimiz mana shu yil xudo xolasa O'zbekistonda dzyudodan jahon chempionati birinchi marta o'tkaziladi. O'sha jahon chempionatida qatnashib, yurtimizning bayrog'ini balandlarga ko'tarish, yana shu o'z yurtimizda gimimizni yangratish. Mana o'zim ichki ishlar vaziri huzuridagi jazoni ijro etish departamenti safdor xodimiman. Bizlarga bu yerda sportchilarga juda katta imkoniyatlar yaratib berilgan. Musobaqalarga borishimizga, tuman mashg'ulotlarni har doim o'z vaqtida qilishimizga, masalan, bu yerda ko'p sportchilar bor, sambodan, dzyudo, kurash, rukabashga hamma sportchilarimiz ko'proq bu yerda. Hammamizga shart-sharoit yaratib bergan shunaqa ichki ishlar vaziriga barcha rahbarlarimizga rahmat aytaman. Ta'kidlash joizki, ichki ishlar organlari xodimining ko'rsatgan natijasi evaziga yuzdoshlarimiz terma jamoasi mazkur nufuzli musobaqada 41 davlat ichida 8-chi pog'onani band etdi. Zoir Yo'ldoshev, Faxriddin Oripov, jazoni ijro etish departamenti axborot xizmati.